Keyingi yillarda mamlakatimizda veterinariya sohasini isloh qilish, davlat veterinariya xizmatini yanada yaxshilash, respublikada epizodik barqarorlikni saqlash, aholini sifati kafolatlangan chorvachilik mahsulotlari bilan ta'minlash, sohaga investitsiyalarni va xalqaro tajribalarni jalb qilish borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Sohani malakali mutaxassislar bilan ta'minlash maqsadida 2018 yilda mamlakatimizda yangi yo'nalishdagi ilm maskani Samarqand veterinariya meditsinasi institutining tashkil etilganligi ham ana shu islohotlar samarasidir. Institutning veterinariya diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi fakultetida bugungi kunda 3 yo'nalishda xalqaro talablarga javob beruvchi malakali mutaxassislar tayyorlanmoqda. Xususan veterinariya sanitariya ekspertizasi yo'nalishida o'qiyotgan talabalar veterinariya sanitariya ekspertizasi laboratoriyalarida mehnat faoliyatini tashkil etish, aholini zoantroponoz kasalliklaridan himoyalash, korxonalarda mahsulot sifatini nazorat qilishda, viloyatlar va respublikalar aro veterinariya bojxona postlarida, logistika markazlarida hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat xavfsizligi davlat markazlarida, chorva mahsulotlarini qayta ishlash korxonalarida, savdo obyektlarida faoliyat yuritish bo'yicha bilim olishmoqda. 2018 yilning 8-mayida muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolangan 3703 raqamli qarorlarida bizning institutimiz qaytadan tashkil etildi. Samarqand veterinariya meditsinasi instituti qayta tashkil etilish asnosida institut tarkibida qator yangi fakultetlar va xalqaro veterinariya meditsinasi hamjamiyati bilan hamkor ishlashga undaydigan munosib bo'lgan kadrlar tayyorlash maqsadida yangi fakultet va yangi ta'lim yo'nalishlari ochildi. Ushbu qaror asosida ochilgan yangi fakultetlardan birisi bizning veterinariya diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi fakulteti hisoblanib, fakultet tarkibida 3 yangi zamonaviy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha yoshlarga saboq beramiz va xalqaro veterinariya hamjamiyati darajasidagi kadrlar tayyorlash amalga oshirilmoqda. Xususan, so'nggi yillarda sodir etilayotgan xalqaro hamjamiyatdagi turli hodisalar, global muammolar va boshqa jarayonlarda bizning shu soha mutaxassislari tayyor bo'lishi zamon talabiga aylanib qolmoqda. Ushbu inobatga olgan holda bizning fakultetimiz bazasida veterinariya diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi sohasida faoliyat ko'rsatishga moslashgan zamonaviy mutaxassislar tayyorlash boshlandi. Ayni paytda ushbu ta'lim yo'nalishlari bo'yicha talabalarimiz 2-kursni yakunladilar. Xususan veterinariya farmatsevtikasi ta'lim yo'nalishi, veterinariya diagnostikasi va laboratoriya ishlari ta'lim yo'nalishi hamda veterinariya sanitariya ekspertizasi ta'lim yo'nalishlari zamonaviy yangi ta'lim yo'nalishlari, kasb yo'nalishlari hisoblanadi. Jamoatchiligiga ma'lumki, dunyodagi dolzarb global masalalardan bittasi bu oziq-ovqat xavfsizligi. Oziq-ovqat xavfsizligi faqatgina miqdor jihatdan ta'minlanib qolmasdan, oziq-ovqatning sifat ko'rsatkichlarini ham ta'minlash talab etiladi. Aynan bizning fakultetimizda tahsil olayotgan veterinariya sanitariya ekspertizasi ta'lim yo'nalishi bitiruvchilari kelgusida oziq-ovqat xavfsizligi sohasida xalqaro talab darajasidagi mutaxassislar bo'lib yetishadi. Chunki oziq-ovqat tarkibini tekshirish bu dunyo miqyosida har bir kishi inson iste'mol qiladigan oziqalarning tarkibini, uning sog'lom va sifatligini, zararsiz va zaharsiz ekanligini tekshirib beradilar. Xususan ushbu ta'lim yo'nalishidagi tahsil olayotgan talaba yoshlarimiz aynan bozorlarimizda sotilayotgan barcha turdagi hayvonot dunyosi mahsulotlari va ularning qayta ishlash jarayonlari hamda dehqonchilik mahsulotlari, o'simlik dunyosidan olinadigan barcha oziq-ovqat mahsulotlarini tarkibini tekshirishib, iste'moliga ruxsat beradilar. Bu maqsadda yangi respublikamizda tashkil etilgan veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi tizimidagi hayvonlarning kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat xavfsizligi davlat markazlarida faoliyat ko'rsatadilar. Ushbu markazlarda aynan biz ko'pchilik yaxshi biladilar, barcha dehqon bozorlarida veterinariya sanitariya ekspertizasi laboratoriyalari mavjud. Bizning bitiruvchilarimiz aynan shu laboratoriyalarda ishlab, oziq-ovqat xavfsizligi mas'ul bo'ladilar. Ayni paytda so'nggi yillarda respublikamiz iqtisodiyotida zamonaviy ilg'or iqtisodiy yo'nalish sifatida klasterlar kirib kelyapti. Klasterlarning mohiyati ham har bir sohani, aytaylik chorvachilikni, chorvachilikni asrashdan, boqishdan boshlab, ulardan mahsulot olish, ko'paytirish, ularning mahsulotlarini qayta ishlash, uni
realizasiya qilish, ayni paytda eksport import jarayonlarida ham bizni bitiruvchilarimiz faol qatnashadilar. Veterinariya farmatsevtikasi ta'lim yo'nalishi bo'yicha esa talabalarga tashkiliy boshqaruv, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish, ilmiy tadqiqot faoliyat turlari bo'yicha ta'lim berilmoqda. Jumladan talabalar ishlab chiqarishni tashkil etish, boshqarish va veterinariya yurisprudensiyasi sohasi bo'yicha ishlarni tashkil etish, zamonaviy axborot texnologiyalari tizimini yaratish va ulardan foydalanish, ishlab chiqarish jarayonlarining atrof muhit muhofazasiga, yong'inga, texnika va mehnat xavfsizligi talablariga mosligini monitoring qilish, turli dori turlarini tayyor va moddiy texnik ta'minotini tashkil qilish, xomashyo, yordamchi materiallar va mahsulotlarning sifatini nazorat qilish kabi qator sohalar bo'yicha zarur bilimlarga ega bo'lishmoqda. Men tahsil olgan ta'lim yo'nalishi veterinariya sanitariya ekspertiza yo'nalishi bo'lib, bu qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarining sifatini nazorat qilishdan iborat bo'ladi. Bugungi kunda biz o'sha onlayn darslar pandemiya sababli onlayn darslarga olgan bilimlarimizni nazariyaviy amaliyotda sinash uchun ushbu laboratoriyaga kelganmiz. Ushbu laboratoriya institutimizda yangi qurilgan bo'lib, o'ta zamonaviy talablarga javob beradigan uskunalar bilan ta'minlangan bo'ladi. Biz bu laboratoriyada shu o'z ilmiy ishlarimiz bo'yicha ishlar olib boramiz. Mana tanlangan ilmiy yo'nalish broiler go'shtining sifat ekspertizasini nazorat qilishdan iborat bo'ladi. Shu ish bo'yicha bu laboratoriyada ilmiy ishlar olib boramiz. Kelajakdagi orzularim veterinariya sanitariya ekspertizasi yo'nalishini puxta egallash, magistratura bosqichiga topshirish va ushbu sohaning yetuk mutaxassisi bo'lishdan iborat. Ta'lim jarayoni ma'qul bizaga, chunki mana yangi topshirilgan laboratoriyada o'sha amaliyotga kerak bo'lgan barcha uskunalar bilan ta'minlanganligi ta'lim jarayoni sifatini yanada oshirishga yordam berishi bu aniq bo'lgan. Veterinariya diagnostikasi va laboratoriya ishi yo'nalishida ta'lim olayotgan talabalar esa kelgusida veterinariya tizimidagi jarayonlar, sohaga oid davlat boshqaruvi idoralarida ishni tashkil qilish, hayvonlar kasalliklari diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi davlat markazlari faoliyatini tashkil etish, diagnostika markazlari, kinologiya xizmati, biokombinatlar, qayta ishlash sanoat korxonalarida veterinariya xizmatini yuritish kabi xalq xo'jaligi uchun zarur mutaxassis bo'lib yetishadilar. Fakultetda talabalarning yetarlicha bilim olishlari, amaliyot o'tashlari, ilmiy tadqiqot ishlarini bajarishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Jumladan 10 dan ziyod laboratoriya xonalari eng so'nggi rusumdagi jihozlar, laboratoriya diagnostika va kompyuter uskunalari bilan ta'minlangan. Mazkur laboratoriyalarda yoshlar veterinariya va chorvachilik sohasidagi dolzarb muammolarni hal etishga yo'naltirilgan qator ilmiy izlanishlarni olib borishmoqda. Biz hozir veterinariya diagnostikasi oziq-ovqat xavfsizligini veterinariya farmatsevtika laboratoriyasida turibmiz. Bunday laboratoriyalar bizni institutimizda juda ham ko'p. 8-10 tadan ortiqroq laboratoriyalarimiz mavjud. Hozirgi kunda mana ko'rib turibsiz, bizda talabalarimiz uchun yaratilgan imkoniyatlar, shart-sharoitlarni ko'rib turibsiz. Laboratoriyada talabalarimiz hozir mana o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz. Talabalar kelib turib, o'zlarining ilmiy ishlari, o'zlarini qiziqtirgan yo'nalishlari bo'yicha ilmiy ishlarini olib boryapti. Farmatsevtika laboratoriyasida asosan mana talabalarimiz ilmiy ishlardan tashqari o'zlarini o'sha kurs ishlarini, bundan tashqari o'sha kelajakda qilaman degan o'zlarini rejalarini hammasini mana shu yerda ishlab chiqarishga borib o'rganadigan mutaxassis bo'lib yetishib borish uchun mana shunday ajoyib laboratoriyalarimiz yaratilgan. Bu laboratoriyalarimiz hozirgi kunda ko'rib o'tiribsizki, eng oxirgi so'nggi texnologiyalar bilan, ya'ni eng zo'r uskunalar bilan jihozlangan bo'lib turib, bu yerda kompyuter texnologiyasi ham yaxshi rivojlangan uskunalar olib kelingan, Yevropa davlatlaridan olib kelingan. Bu uskunalardan hozirgi kunda talabalarimiz to'lig'icha fan jarayonida o'sha laboratoriya mashg'ulotlarini to'lig'icha mana shu laboratoriyamizda amalga oshirib bormoqda. Laboratoriyamizda laboratoriyada asosan o'sha kelingan o'sha dori vositalarini tarkibini, ta'sirini, ta'sirlarini o'rganadi talabalarimiz. Bu laboratoriyada olib kelingan patolog materiallar, olib kelingan o'sha dori vositalarini tekshirib, sifatlik darajasini ham o'rganadi. Yoki o'sha laboratoriyaga kerakli bo'lgan, o'sha ishlab chiqarishga kerak bo'lgan barcha hamma shart-sharoitlarni mana shu yerda o'rganib, ishlab chiqarishda tavuq qilib amaliyotda qo'llashi imkoniyatiga ega. Hozirda dorishunoslik fani bo'yicha men o'z ilmiy ishimni olib bormoqdaman. Shunda amaliy ko'nikmalarni o'zimga olmoqdaman. Bu yerda hamma sharoitlar yetarli. Biz o'zimizga kerakli bo'lgan bilimlarni pandemiya sababli onlayn darslarda oldik va shu nazariy bilimlarni endi amaliyotda qo'llab ko'rmoqdamiz.
ve o'rganyapmiz. Online dersler, xuddi o'zimiz ders o'tgandek, hammasi birgalikda olib borildi. Ustozlar bilan doimiy aloqada bo'ldik. Ular bizga kerakli bo'lgan tavsiya va ko'nikmalarni berdi. Online dersler bizda o'tilish boshlangandan shu axborot texnologiyalar bizga qanchalik kerakligini va hozirgi zamon talabiga mos bo'lgan shu bilimlarni oldik. Kelajakda maqsadlar farmatsevtika yo'nalishida o'zimning ilmiy ishlarimni olib borib, shu veterinariya farmatsevtikasini yanada rivojlantirish. Amaliyot jarayonlarining viloyatdagi chorva mahsulotlarini qayta ishlash korxonalarida, kushxonalar, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish sexlarida o'tilayotganligi talabalarning kasbiy mahoratini oshirish imkonini bermoqda. Jumladan institutning yosh olimlaridan biri, fakultet dekanining ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Odiljon Ochilov ham oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni maxsus kushxonada olib boradi. Buning uchun kushxonada ham zarur sharoitlar yaratilgan. Veterinariya sanitariya ixtisosligi bo'yicha 1-kurs doktorantiman. Ilmiy ishim mavzum xalqaro standartlar asosida go'shtning sifati va xavfsizligini tekshirishning zamonaviy usullari. Men ilmiy rahbarim Italiyaning Pisa universitetidan olganman. Bu Italiya Pisa universitetining xalqaro hamkorlikda yo'lga qo'yganmiz. Shu xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida o'zimizda ishlarni olib boryapmiz. Va ishlarni olib borish bilan bir jarayonda men kushxonalardagi mana zamonaviy kushxonalardagi laboratoriyalarda ilmiy ishimni olib boryapman. Bu kushxonalarda afzalligi bizlarda to'g'ridan to'g'ri hayvonlarni kushxonalarda so'yiladi va so'yish jarayonidagi tekshirishlarni bizlar o'tkazib, barcha tekshirishlar o'tkazamiz va sog'lom sifatli go'shtni xalqimizda iste'mol bozorlariga chiqarishi, savdo yarmarkalariga, dehqon bozorlariga chiqariladi. Va chiqarilgandan keyin bu insonlar uchun iste'mol qilayotgan oziq-ovqat sifatli va xavfsiz go'sht bilan ta'minlashdan iborat. Bu yerda misol uchun qoramollar shunday holatlar bo'ladi. Xuddi timpaniya bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin, zaharlangan holatlar bo'lishi mumkin. Uni bilib bo'lmaydi, o'shani to'g'ri so'yilgandan keyin boyagi laboratoriyalarda o'sha go'shtni sifatini tekshirganimizda yaroqli va yaroqsizligi, pH muhitini, peroksidaz reaksiyasini qo'ygan vaqtimizda uni tezkor aniq eski yoki yangiligini aniqlash uchun reaksiyalar qo'yib boryapmiz hozir. Albatta Italiyaning Pisa universitetida bizlar 10 kunlik malaka oshirishda bo'lganman. O'shanda o'sha Italiyan Pisa shahridagi kushxonalarga ham tashrif buyurganmiz. Shu jumladan biz fakultetimizda 4 to'garak tashkil qilingan. Bu to'garaklardan biri bu yosh ekspertlar to'garagi. Aynan o'sha yosh ekspert to'garaklari xuddi mana shuni kushxonalarda, dehqon bozorlarida o'sha talabalar borib turib, o'zining mana shu nimalari kushxonalardagi laboratoriya tekshiruvlarini o'tkazib, ustozlar bilan birgalikda o'sha laboratoriya tekshiruvlar o'tkazish jarayonida muntazam ravishda qatnashib boradilar. Endi yoshlarimiz, mana shu yosh ekspertlar mana shu shunday sharoitlarda laboratoriyalar ishlab borsa, kelajakda mana shu oziq-ovqat xavfsizligiga juda katta hissa qo'shadi degan umiddaman. Menga o'xshagan ilmiy ish qilayotgan kafedramizda va fakultetimizda bir qancha yoshlarimiz bor. Ular ham o'z sohalari bo'yicha mana shu zamonaviy laboratoriyalarda, kushxonalarda va sut qayta ishlash korxonalarida va katta firmalarda, zamonaviy firmalarda o'zlarining ilmiy ishlarini olib boryaptilar. Bizda ilmiy ish qilishimizga juda katta yordamlar bo'layapti. Misol uchun El yurt umidi jamg'armasi bor. O'sha jamg'armadan bizlarda xalq grantlar bo'ladi. O'sha El yurt umidi jamg'armasi grantlarni yutsa, chet elga to'g'ridan-to'g'ri borib turib, stajirovka malaka oshirib kelsa bo'ladi. Bunga imkoniyatlar juda katta yo'l ochiq yoshlarimiz uchun. Bu yoshlarimiz bular qadriga yetib, bundan mukammal darajada foydalanish kerak. Mazkur fakultet professor o'qituvchilarining ilmiy salohiyatini, kasbiy bilim darajasini, malaka va tajribasini uzluksiz rivojlantirib borish, yoshlarga zamonaviy bilim berish maqsadida rivojlangan xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan yaqin hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bizda tahsil oluvchilarimiz albatta ta'lim yo'nalishlaridan kelib chiqib, bizning hamkorligimizdan kelib chiqib va ularning shaxsiy qiziqishlaridan kelib chiqib, xorijda malaka oshirish, stajirovka o'tish, ayni paytda malakaviy amaliyotlarni o'tish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Chunki so'nggi yillarda hurmatli rektorimiz tomonlaridan xalqaro hamkorlik jadal rivojlantirilmoqda. Bizning institutimiz 80 dan ortiq dunyoning oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlik qiladilar. Bevosita o'shalarning ayrimlari bilan bizlar qo'shma fakultetlar ochganmiz. Xususan Moskva davlat
veterinariya va meditsina akademiyasi Belarusya davlatining Vitebsk veterinariya universiteti bilan hamkorlikda qo'shma fakulteti ochilgan. Bu alohida qabul jarayonida o'tadi. Ayni paytda ushbu oliygohlarda bizni har bir ta'lim yo'nalishining talabalari o'z o'quv dasturlari asosida 3 oylik, 6 oylik malaka oshirish malakaviy amaliyot o'tish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Veterinariya sohasini rivojlantirishda veterinariya diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi uchun zarur mutaxassislar tayyorlash muhim o'rin tutadi. Mamlakatimizda mazkur yo'nalishda olib borilayotgan islohotlar jarayonida esa Samarqand veterinariya meditsinasi institutining veterinariya diagnostikasi va oziq-ovqat xavfsizligi fakultetida amalga oshirilayotgan ta'lim jarayonlari ham har jihatdan e'tiroflidir.